Yana bir bor assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanali muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun hafta kuniga juma 2022-yilning 11-noyabr kuni. Demak, bugungi video roligimizda yirikroq qo'ylarimiz, demak, qiziquvchilar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 10 bola qo'yimiz, 2 ta bolasi bilan, 2 ta qora quloq bolasi, qo'yimiz o'zi ham qora quloq. Anchagina eti badani ham zo'rroq, uchalasi ham bo'g'oz holatdagi, 2 ta barramiz ham bo'g'oz. Mana ona qo'yimiz ham bo'g'oz. Demak yana bitta qo'yimiz bor, bu akamizga unisini ham o'zi ko'rsatib o'tamiz. U qo'yimiz ham bo'g'oz holatdagi qo'ylarimizdan. 2 ta tuqqan qo'yimiz, 2 bolasi ham bo'g'oz, o'zi ham bo'g'oz. Demak ona qo'yimiz, demak ikkinchi qorin tug'ishi, mana u qo'yimiz ham demak bo'g'oz holatdagi qo'ylarimizdan. Anchagina yirikroq qo'ylarimiz, eti badani ham zo'rroq. Narxlari uchun akamizga telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Bittalik qo'yimiz demak 2,5 million so'm narxi aytilibdi. 10 bola qo'yimiz 2 ta bolasi bilan 5,5 million so'm narxi aytilibdi. Albatta u kelishtirib beriladi. Hammasi bo'g'oz. 2 ta barramiz ham bo'g'oz. 2 ta ona qo'yimiz ham bo'g'oz. 2 ta tug'adigan qo'ylarimizdan aloqaga chiqasizlar narxlari uchun ekran yuzidagi telefon raqamlarga bemalol aloqaga chiqib narxlarini o'zlaringiz kelishib olishlaringiz mumkin. Xo'sh, qo'ylarimizni 2 ta yosh barramiz birinchi qoringa bo'g'oz, katta qo'ylarimiz demak ikkinchi qoringa bo'g'oz qo'ylarimiz. Qo'ylarimizdan anchagina foydalansa bo'ladi, chunki qo'ylarimiz anchagina yoshroq. Ekran yuzidagi telefon raqamlarga telefon qilasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Maza qilib turib tomosha qilinglar. Xo'sh, reklama xizmati uchun 99lik 668 67 78 shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Adresimiz Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida ushbu qo'y qo'zlarimiz joylashgan joyi, demak, G'ijduvon tumanida. Qo'ylarimizni yirikligiga e'tibor qilinglar, shunga qarab narxlarini o'zlaringiz kelishib olaverasizlar. 2,5 million so'mga 5,5 million so'm narxi aytilayotgan qo'yimiz demak. Adelni qo'yimiz 2,5 million so'm. Ona bola qo'yimiz 5,5 million so'm. Hammasi 2 ta barramiz ham bo'g'oz, 2 ta ona qo'yimiz ham bo'g'oz.